Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun men Joko do'stlar, sizlar bilan bugungi o'yinimizda Roblox'da shunaqa o'yinda o'ynab dam olamiz do'stlar. Bugungi videomizda xuddi shunaqa bosib turgan holda o'zimiz kattarsak bo'lar ekan. Sell zona bor ekan, sotish zonasi. Bu zonada katta bo'lganinglardan keyin sotikansizlar. Sell degani nima edi? Balandlik. Bo'y. Sotikansizlar. Oh, yadroviy bomba bormi? Mana bittan sotib olsanglar bo'lar ekan. Donat qilib sotib olsammikan? Chuqurcha bor ekan. Mana shuni sotib olamiz. Endi mana bu bittaginami? Vo, bitta ishlatib yuboribman-da. Hozir mana bu yerdan mousni olamiz, sichqonchani. Endi buni bu pulimiz yetmadi. Bosib turgan olov kuchaymiz do'stlar. Hozir. Bu taraf ham bor ekan, bu tarafda. Do'stlar, boya mana bu yerga chiquvdim, kattasi zo'rdi. Xo'p, mana ozgincha kuchayib qoldik, endi sotaveramiz. Sizlar shu videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, keyingi videolarda qiziq videolar bo'ladi. Agar donat qilib o'ynashimni xohlasanglar, shu videoda 50 like bo'lsa donat qilib o'ynayman keyingi videoda. Xo'p, endi biz mana buni sotib olamiz. 300 ga pulimiz yetmas ekan. Bu yerda dana bor ekan. Stages. Mana bu nima ekan? Buni nechta? 100 tagina sotib olamiz. Bu nechta qoldi bizda o'zi? Pul qani? Tepada ekan. 19 ta tangamiz bor ekan. Kuchayamiz. Yomon ekan, kuchaykanmiz lekin mana bu nima? Ha, atak ekan. Bu urush. Ha, buni ko'tarsanglar kuch berar ekan. Kattar ekansizlar. Asab qildi mana shu chiqib. Sotdi yani. 100 ta bo'lsa o'zi maksimal sotib olar ekan. Xo'p, endi bu mana buni sotib olaylik qani. 74 ta qoldi. 100 taga buni sotib olamiz. 300 taga yig'ibdi. Mana 100 taga buni sotib olamiz. Nima faqat 100 bo'lgandan to'xtab qolyapti. 300 taga sotamiz menimcha. Hozir bittada kuchayib ketaman do'stlar hozir. Mana buni yoki mana buni olsakmikan? Buni 300 ga buni olamiz. Ana 274 ta bo'ldi. Mana 300 ta bo'ldi. Endi sotib olamiz. Bo'ldi, normalniy. Buni sotib olsak chotki bo'ldi. Endi mana buni nechta? 230 ta ekan. Hozir 230 ta yig'ib, ana 100 tadan oshdik. 100 tadan oshdik endi. Do'stlar, yana bir marta aytaman, shu videoga like bosib qo'yinglar. Agar shu videodan 100 ta like yig'sa, men Minecraft o'yinini o'ynayman. 100 kun so'rov qilaman hardcore rejimda. Agar o'zingizga yoqqan o'yinni kommentariyaga yozib keting. Agar siz yozgan kommentariya bir kun ichida bitta ham like yig'masa, men shu o'yinda keyingi videoda aniq o'ynayman. Hamma kommentariyalarni o'qib chiqaman men. Shuning uchun like va obuna bo'lib qo'yinglar kanalimga. Shu videoga like, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bir k bo'ldi pulimiz. Endi buni sotib olamiz, buni puldan muammo yo'q. 300 ta bo'ldi endi pulimiz. Endi ikkinchisini sotib olsak, mana buni normal bo'ladi. 2, keyingisi u 1 k bo'ldi mana. Sal kattaroq bo'lamiz. U atak qilamiz hozir. Deb yo'q, raqib umriga zomin bu. Bitta urib mazdan qochirib qo'ydimi? Shuncha katta bo'lsam ham. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Izlamang, qidirmang, topmaysiz. Haqiqat yo'q. Ya, kichkina ham ursa bo'lar ekan. Yo'q, kel ursam. Kelay, chirvaqa. O't bo'lib qoldi. Endi sal kattarib. Hozir do'stlar taklif qilsak ham narsa berar ekan. Menimcha, kattarsak. Mana. Taklif qilsammikan? Yo'q. O'zimiz kuchayamiz, o'zimiz. Like bosib qo'yinglar videoga, like, like, like. Bir ko'p pulimiz bo'ldi yana. Bitta bunday qilib ikkiga. Keyin ikkinchisini sotib olamiz. Mana. Keyin endi kattartiradigan narsa, kuchini qiladigan narsa sotib olishimiz kerak hozir mana. Nechta ekan 1K. Farqi sotib olamiz. 2K. Bundan ham sotib olamiz. Pul yetmay qoldi ozgincha. Ozgincha yetmay qoldi. Hozir tez boramiz. Donat qilib o'ynash kerak ekanda. 100 ta ham beryapti. What the fuck? Sakra. Kichkinaligini qaranglar. Tepsam o'lmaydi shu. Tushunasizlarmi? Qaranglar, men ham kichkina bo'lsam bo'ladi bularga o'xshab. Shuni qaranglar, men bilan tengmi? Kirolmayapman. Kirolmay ekanman. Kirolmay ekanman, короче. Qochma. Ushasan. Kel. Oh. O'zicha kattarib qo'rqitmoqchi bo'ldim. Qocha. Ikkiga ajratib yuboraman sizlarni. Tez shu videoga like bosib qo'yinglar, yana aytyapman. Videoni ko'rib like bosmayotganlar ham bor. Agar boshqa o'yinlarda boshqa odamlar taklif qilib, ulanib, gaplashib o'ynashni xohlasanglar, like va uni o'qib qo'yinglar. Osonu shunday video tagiga bitta likecha kanalga obunachi bo'lasizlar, sizlardan hech bora ketmaydi. Pulinglar olib qo'ymayapman. Kuchli bo'ldi. Pizza to'g'ri ekan. Yana 1K yig'sam. Yana 1K. Keyingi videoda boshqa o'yinlarda 1000 ta Robux donat qilaman agar 50 ta like yig'sa shu video. Mana bunaqa narsalar sotib olaman agar bor bo'lsa. Mana 679 ta ekan, u qimmatroq ekan sal. Mana buni sotib olsam bo'ladi. To'g'ri 5 bo'ldi, endi sotib olamiz. Endi pizza 607 ekan keyingisi. U nechidan beryapti? 136 dan beryapti. Kattarib ketdim, semirib ketdim. Mana nima boost. Bu mana ham Robuxga narsalar bor ekan. Qayerga ketyapsan, bu yoqqa? Bu yoqqa kelay. Hozir mana shuni ko'raylik. Kichkina ketdim. Bitta kattaroq olaman, bu yoqqa. Qochyapti, ko'ryapsizlarmi? Hamma o'zi qochadi, urib bo'lmaydi sezoni. Agar sizlar mani друзьямga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, kommentariyaga yozib ketinglar. O'zim omadli 3 ta ishtirokchini tanlab qo'shaman. Kommentariyaga niklarni yozib ketinglar. Bo'ldi, to'g'ri 2 bo'ldi. Bitta 2 qilib yuboryapmiz. Endi mana buni kuchaytirish kerak. Bu VIP mana buni olish kerak. 5 ga ekan. 5 ga. Bo'ldik. Endi mana buni sotib olsak bo'ldi. Keyingisi 10 k ekan. 15 ga bo'ldi endi. Kattaroq bo'lamiz sal. Bemalol ko'chalarda ham yuramiz kichkina bo'lsak ham. Agar kimdir kelib urmoqchi bo'lsa, mana Oppa! Kichkinalar ezaman o'zi. Bu yoqqa. Ha, mana shu bilan urishamiz. Ke. Kuchi mendan ko'p-ku. Ke. Yo'q, qoch, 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 qoch. Qoch, tinchgina qoch bu yerdan. Ke, ke. Ke. Aqlingga qochib ketdi, ko'rasizlar. Hozir bundan qochadi. Safe zona bo'ldi, sotaveramiz yana. Endi 7K pulimiz bo'ldi. 10K edimi? 10K, 10K. Hozir bittadan 10K yig'averamiz do'stlar. Teleport zona ham bor ekan. Bu ham Robloxmi? Hamma narsa Roblox bo'lib ketdi. Agar sizlar tekin Roblox olmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalim bor, Murder Duels. Kanalim silkasi shu videoning tagida bo'ladi yoki Telegram YouTube kanalimga o'tib qolsanglar, bioda bo'ladi, tavsifda turadi. Video tavsifida ham turishi mumkin. Kanalimga o'tib, sizlar Robloxdagi Murder Duels o'yinidagi tokenlarni pulga aylantirsanglar bo'ladi. Keyin pullarni Robloxga token olish uchun mana trade qilib, o'zinglar avtomatlarni berishinglar kerak. Men esa sizlarga token beraman. Shunaqa qilib Roblox olsanglar bo'ladi. Telegram kanalim, ha, aytganimdek, YouTube kanalimni o'tib qolsanglar bilasizlar. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. Shu videoning tagida yoki kommentariyada ham bo'ladi. Birdan 3 ga boribman, 10 ga yig'dim men, ko'rasizlar. Sizlarga gapiraman deb 10 ga yig'dim men o'zi. Video 11 minut bo'pti. Tepaga qo'yib qo'yamiz. Xo'p. Nechtadan beryapti? 136 tadan. Xo'p, endi 10 ga bo'ldi kuchimiz, qaranglar. Sal kattaramiz endi. Faqat endi boya kerak nima edi? Hozir bu kerak. 96 7 bir keyingisi nechta? 11 ga. Nima 11 ga kerak? Bitta kuchayamiz hozir. O, 184 tadan beryapti уже. 184 tadan beryapti. Ey, ey, ey. Asamizmi? Asamizmi? Ey, men mazam qochib qo'ydim. 4-5 ga. Hozir senlar bilan boshqacha gaplashamiz. Boshqacha gaplashamiz. Boshqacha temada boshqacha gaplashamiz. Eslab qoldim-ku, nickname'ini eslab qoldim. Sochini ham eslab qoldim, Jingalakbek. Jingalak shuni aynan. Yo'q, hayvon kattaligini qarang. O'zidan katta narsa. Tez, tez, tez. Borib sota olishimiz kerak. Pulim bor-ku, 11 ku. 11 ku. Qanday endi bu 11 ga yiqqan bo'lsam ham. Bilasizlarmi do'stlar? Endi Robux donat qilishim kerak ekan. O'chishim uchun. A, 11 ga yig'dim-ku. 12 qilishim kerak. Miyasi bilan urishib qolgan bo'ldi 12 xil. Agar shunday ham bo'lmasa, videoni to'xtataman. Ha, bo'ldi. 18 ga umuman yo'q. Keyin yana ganchalarga o'tganmiz, normalnisiga. Qarang, qarang, meshqog'ini qani, meshqog'ini. Mazasini qochirib kelaydi shuni. Kichkina bo'lib olaylik. Chirtiqqina bo'lib olaylik, chirtiqqina. Qani u? Qayoqqa ketdi? Chiqib ketdimi o'yindan? Mana emasmi? Ha, mana, mana, mana. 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 Mazasini qochiraman hozir. Yeb, kuchim ku. Hozir. Do'stlar, hozir mana olguncha kuchaya oldik. 6 ga kuchimiz bor, 8 ga. Hozir mana buni kuchaytiramiz. Necha ekan? 25 ga yo'q bu. Sal ekan bu 18 ga. Yana 10 ga yig'sam bo'ladi. Videoga like bosinglar, do'stlar, like bosib qo'yinglar. Like tez-tez. Bitta o'ldiryapti. Mana shu kichkina bo'lib olishimiz kerak-da, ko'rishimiz kerak. Shuni ichidaligi. Qani o'zi qayoqqa ketdi? Bitta gnomcha. Gnomchalar shahri. 496 tadan beryapti. Ha, anaqa joylarda ko'proq berar ekan. Oy. Ana urushyapti. Urush time. U 18 ga bo'ldi do'stlar mana. Sotib olamiz endi Gumball. 320 tadan. Hozir bu yoqqa kirsam bir 600 tadan berar menimcha. To'g'rimi? Aytdim-ku. Mana kuchim 5 ga bo'ldi. Ey, asham deyman. Urmanglar meni. Tepani uchaman hozir, tepaga chiqib oldim. Kichkina bo'lib turib, mazam qochiryapti meni. Tepaga chiq, chiq, chiq. Hani. Texnologiya. Amir. Bu ham mana tiqibdi akkauntiga. 12 bo'ldi, yana 15 yig'sam ko'tara olaman. Telefon ham bo'lsa mumkin, bu yerda telefon ham bo'lar ekan. Mana yadroviy bombani ishlagan. 9 million, what the fuck? Mana qaranglar, kichkina. Birdaniga 12 qilib yuboryapmiz. Yana 5 qoldi do'stlar, 5 qilib. Bittada bo'lamiz, ozgincha yursak, gaplashib tursak. Do'stlar, aytguncha Telegram kanalimda boshqa narsalar, o'yinlar haqida ham ma'lumot ketgan. Sizlar agar o'z Steam kanalingizga tashlamoqchi bo'lsangiz, donat qilmoqchi bo'lsangiz, shu kanalimda ham bor, arzon narxlarda. O'tib kirsanglar, ko'rasizlar. Agar PUBG'chi bolalarimiz bo'lsa, TDM'larimiz bo'lsa, UC servisimiz ham bor. Shu kanalda o'zida UC servisim bor, arzon, ishonchli. Agar bir kun ichida tushmasa, UC'lar yoki Robux'lar adminga yozasizlar, tushmadi deb, shuni ko'proq tashlab beradi agar tushmasa bir kun ichida. Mana u 8 ga yig'ibman, gaplashib. Sotib olamiz buni. Celsius bo'ldi. 29 ga Okem boy, короче. Okem boy, короче, do'stlar. Hozir 25 ga yig'ib, videoni 18 minut bo'libdi, videoni to'xtatamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, hozir ozgincha yig'amiz. Yonma-yon kattaligini. Kuchini-chu, bir Buni oltita ming gnomman-ku. Yonma-yon qaranglar kichkina. Kichkinalar leganda o'zicha. Qaranglar, fokus ko'rsataman, qaranglar. Chi? Hi hi hi. Hi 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 hi. 8 ga, 9 ga, 10 ga bo'ldi. Kimdir noob yo'qmikan, noob bilan urushaman desam. Nechaga kuchim? To'xta. Ko'rishamiz. Ye. Nurbek. Bu ham o'zbek ekan. O'zbek o'zbekni podдержка qilmasa kim ekan endi? Menga farqi yo'q. Ishlamay qoldi, chiqib ketib qoldi. Bo'ldi hozir. Hozir 25 ga bo'ladi. Like bosib qo'yinglar do'stlar. Keyingi videolarda donat qilib o'ynayman. Qochma ukam. Beshiringga yuray seni. Qochma, mana shu bilan urushaman. Nima bo'lsa ham mana shu bilan urushaman. Hop. Hop, hop, hop. I? Qani? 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 I? Yonmay, mendan kuchli ekan. Mendan kuchli ekan, akalar, mendan kuchli ekan. Hozir 25 ga qolaydi, sizlar bilan gaplashamiz boshqacha. Qoch. Mazam qochiramiz. Nechi kuchi bor buni? Ehe, xolamni uyini qara. Xolamni ham bundan kichkinada. Yo'q, qoch! Mazam qochiradi, qoch! Kichkina joyga shuni olaman. Hop. Topqani meni. Ketib qoldi. Mana nongi. Mana. Ey, ko'rdi, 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 ko'rdi. Ko'rdi. Ey, kirolmayapman. Qoch! 19 ga bo'ldi. Ey, men buni kuchayishni o'rniga men boshqa narsani bosyapman. Bo'ldi, 22 bo'ldi. Nima? Uyi kelyapti orqamdan yanami? Nima yubi? Sellni bos, bo'ldi man. Tinchit. Iyo, mana yana kelyapti. 150 ekan, stage 2 ekan. Ё-моё. 52 pul. Nimadir olaylik-a? 35 ga. 27 ga. Do'stlar, bugungi videomiz shu joyda tugaydi, do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, shu videoga bitta like va kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Xayr, sog', salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kiko.